Koreyada do'stlarimizga, akamiz Koreyadagilarga asobinni Koreyadagilarga salom. Koreyadagilarda Chumbuk chempionda yashaydiganlarga, samilyonga chiqadiganlarga addenni salom, bolalar. Boshqa yurtdoshlarimizga ham addenni salom O'zbekistondan. Biz ko'rib turgan yurtdoshlarimizga addenni salom. Erta kunda mashina bozoriga keldim do'stlar. Sekin-sekin bitta-bitta odamlar kelyapti, xohlasa 6-10 bo'libdi soatimiz ham. Sekin-sekin harakat qilamiz. Mashina nariyoqdan kelyapti mashinalar. Mana do'stlar. Mashinalar sekin-sekin kelishni boshladi. Xudo xolasa egalar ruxsat bergan mashinalarni ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Erta kunda bugun xudo xolasa astoydil keldik. Xudo xolasa zo'r-zo'r videolar chiqaramiz. Bu nima bo'lgan aka bu yerga? Zavodskoymi? Rangi boshqacha turganga. Yo'qotib edim sizni. 7.5 ming kami bor. Aka, pulimiz ozroq edi, yo'lda qilaverasiz, xudo xolasa tirichilikmi bu? Tirichilik. Yo'lda qilib qanchadan atrofda kelishamiz aka? 6 dan tepada kelishamiz. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6.5 kami bor. Aka, 1.5 ming pulimiz bor. Variantga qilib berasizmi? Variantga qilib beramiz. 2 ming bo'lsa-chi? 9300 ga bermadilaring, Eurolikning hisobiga jinnetikka aytilyapti, avtomat. 6200 dan tushib beriladi. Bozor qancha qildi bermadingiz aka? Endi chiqildi. 4.5 da atrofida kelishib qolamizmi? Sizlar bilan UzDrive admini Islomjon, sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandman. Bugun Farg'ona mashina bozoriga keldim. Xudo xolasa egalar ruxsat bergan va sizlar so'ragan mashinalardan ko'proq ko'rsatishga harakat qilaman. Albatta, uzr so'rayman. Videolar chiqarilmay qolayotganim uchun 40-30% 40-60% odam ko'ryapti. 40-60% obunachilarimiz ko'rayotgan bo'lsa, obuna bo'lmasdan 40% odam ko'ryapti. Iltimos, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hali ham kechmas, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Tezda kanalimiz rivojlansa, ko'p mashina bozorlari chiqarishga harakat qilaman. Boshqa viloyat, boshqa shaharlardan ham ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar do'stlar. Obязательно poddeshka berayotgan akalarimizga ming bor rahmat deyman. Sog' bo'linglar, videoni boshladik. Tikodan birin-ketin boshladik. Sekin-sekin mashinalar ham kirishni boshladi, sekin boshladi bana. Balonlari yaxshi holatda. 90 hozir yillarini bilamiz. Mana yillari. Xo'p. Hozir yillarini so'raymiz yana bir. 99 deyishganga o'xshadi motorlari. Bo'lganmi aka motori? Motori bo'lmagan, ha? Atlan akkumulyator. Rasxoti yo'qmi? Maslar rasxoti? Yo'q, rasxotlari yo'q. Bu egalardanmi? Ha. Qancha yurgan? Qancha? 444 ming. Nechtalik korobka aka? 5 tali. 5 tali korobka. Koreyski. Koreyski variantda. Motorni rasxoti yo'q dedilar akamiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Kraskalari? Kraskalari chap-chap, petnometnolari bor xolos. Mana fonni sepilgan, kredit. Glas fonni sepilgan. Mo'lata, mo' detallar, mo'ndinglari sepilgan. Aka, narxini qancha deyapsiz? 3000 dan tushib beramiz. 3000 dan tushib beriladi. Bozor qancha qildi aka? Sir bo'lmasa. 2400 qildi. 2400 ga bermadingiz. Erta kunda bermadilar. Bermadi, mashina prushlar. Mashina prushlar qildi, bermadilar. Agar jinni qo'ssa ketadi. Jinni qo'ssa beraman. Boshqa mashinaga ustma-ustga bir. Hozir boshqa mashina o'zimiz olmoqchimiz, o'shinga sotib. Yana pulimiz naqd bo'lib imkoniyati bormi 2-3 oyga? Ajdaniyaga. 1 oyga uzog'i bor. Uzog'i 1 oyga bor. Bank bersa bankka ham kelishaveramizmi? Bankka ham kelishaveradi. Bozoringizga bersangiz sog' bo'ling. 2000-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi. Ko'ringlarchi, balonlari yaxshi. Xadavoylari yaxshimi aka? Xadavoylari? Xadavoylari yaxshimi? Xadavoylari yaxshi. Luks ekan-da, nechtalik korobka? 5 tali. 5 tali qancha yurgan? Yurgan, endi 100 necha ham ko'rdi? Yo'q, bunda raqam yo'q. Mana. 528 ming yurgan. Bu egalardanmi yo tirichilikmi? Tirichilik, ha? Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bu etlarni ham ko'ringlarchi. Mana. Yaxshi holatda chokillari ham. Mana do'stlar, pechat. Yaxshi.
Aldığını görsek hem de. Oba, ana, üçteli motor, atlama akümülatör, lambjonları, bütün halatta. Ko'rdim degan mikroman do'stlar. Hali bunni yorug' tushish ulgurgani yo'q. O'shancha svetchasini yoqib olib telefonimizni harakat qilyapmiz. Xo'p, mana ichki holatlari, zavodskiy chexollari bilan. Mana orqasida zapaskasi ham bormi? Mana zapaskasi bor. Yurgan tushgan, yetib olishga bemalol yetadi. Orqa choklari ham yaxshi ekan, ha? Bexijolat. Aka, buni narxini qancha deyapsizlar? 3000 dan tushib beramiz. 3000 dan tushib beriladi? Bozor qancha qildi? Bozor hali nima qilgan yo'q-ku, endi klientlar. Endi xudo xolasa. Xudo xolasa. Qancha mo'jjal bor taxminan? Ayni mo'jjal 2.5 atrofida beramiz-da. 2.5 atrofida berib qolinadi xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q, albatta. Ustiga boshqa mashinaga kelishmaymiz. Aha, tushunarli. Yarim pulimiz naqd bo'lib imkoniyati bormi? Keling, murosa qilsak bo'l. Murosa qilsak bo'lishi mumkin, necha oygacha? 2-3 oyga. 2-3 oyga mumkin. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Bu rangi oq svetda Tico avtomashinasi, 97 yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari mana yaxshi holatda, hadoylar yaxshi dilar akamiz. Yurgan yo'lini ko'rsak, mana 412 ming yurgan. Bu egalardanmi yo tirichilikmi? Egalardan. Tomdan pastga kirasiz-ku? Tomdan pastga kirasiz-ku? Xo'p. Bir sekundni. Mana motor holati, mana do'stlar, akkumulyatorlari, asosiy anjirovlari butunga o'xshayapti. Xo'p. Ichki salonlar. Ko'rsatsak mana orqalari. Bu aka kiraskanlari qanaqa endi? Tomdan pastda. Tomdan pasti polni. Oldi orqasi, kaltagi? Yo'q. Kaltagi yo'q, ha? Xudo xolasa. Motor rasxoti yo'qmi? Yo'q. Motor rasxoti yo'q. Qancha deyapsiz narximi? 2300 kam. 2300 kami bor. Bozor qancha qildi bermadingiz? Hali bozor naqd degan yo'q. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Yarim pulimiz naqd bo'lib imkoniyati bormi? Gaplashiladi. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Tikoga ham kelishib beramiz, xudo xolasa. Tikolasi boshqa. Boshqa mashinaga. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Bir qatoriga ham yetib keldik. 2011 yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda sho'ringlarchi. Qancha yurgan aka? 300 ming yurgan. Motor holati yaxshimi? Zo'r, ha? Mana do'stlar, bitta shoq qo'yib bersak, tashqarisi uchib bo'lib qolar ekan, ha? Balonlari yangi deya ekan. Motor bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bo'lmagan, ha? Tushunarli. Mana do'stlar, holati, ichki holatlari mana. Qorong'i bo'lyapti. Imkon bo'lsa harakat qilyapmiz. Baba, kiraskalari petnorektovka. Qaysi detallardan? Kapot, qanot, eshik. Kapot mash tarafdanmi yoki naqd tarafdanmi? Mash tomonda. Kapot, qanot, krilo. Oba. Eski motordan, koreyski variantli motordan ikkinchi pakalangan reduktorimiz, gidravlika, konditsioner, 1.5 obyom, 16 klapan, motorda rasxoti yo'q, ha? Yo'q. Motorda rasxoti yo'q. Energiya akkumulyator. Yaxshi holatda akkumulyator ham. Sisternasi. Xo'p, orqasini ko'rsak, shtatning o'zini faralari. Xo'p. Og'iz ochib berishadi. Davringizga ham beraverasizlarmi? Davringizga ham berilaveradi. Oba. Mana do'stlar, 65 talik temir metan zapaskalari bor. Zapaskasi 1-2 marta tushgan xolos. Holati yaxshi. Orqa choklar zavodskoy ko'rindi. Buni narxi qancha endi aka? 5200 kami bor. Aka, boshqa mashinaga ustiga kelishamizmi? Devo bo'lsa kelishaveramiz. Aka, 2000 pulim bor. Variant qilib bermaysizmi? Bankka qilib beriladi. Barterga kelishamiz. Bank yo'liga kelishilaveradi ekan. Bo'ldi. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi ikkinchi. Tashqarisi uchga o'xshar ekan, ha?
balonlari yaxshi. Xo'p, qancha yurgan aka? 203 000 yurgan. Bu egalaridanmi? Egalaridan, ha? Mana do'stlar, ichki holatlari koja aralash. Yo'q, koja ekan. Materiallari koja. Koreyskiga o'xshatib beribsizlar-da salonlarni. Oba. Ana. Oldi orqasini ochdik. Mexanik korobka. Xo'p. Eski motordan, koreyski motordan 3-chi pokoleniya reduktorimiz, gidravlika, kondisioner, 1.5 объём motor. Xo'p, elektronika gazi. Bu shunaqa-da, ha? Yo, elektronika bas ekan. Elektronika bas ekan. Akkumulyatori yaxshi ekan. Xo'p, kraskalar qanaqa aka? Toza. Toza petnoy rextopka? Yo'q, rextopka bor. Qaysi joylardan? Tari, shopur tomonda ish. Shopur tomonda ishlaydi-da. Motorda rasxoti yo'qmi? Rasxoti yo'q. Motorda rasxoti yo'q ekan. Xo'p, faralar almashilgan. Xo'p, chiroyli qilib almashtirib berishdi. Orqasini ochsak. Ha, kalit ochiladimi? Oba. Mana, do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Mana. Malibu'dikimi bu yo? Boshqa Captiva'niki. Xo'p, 65 talik temir metan. 75 ta. 75 talik. Zapaskas tushganmi, tushmaganmi aka? Zapaskaga tushgan. Tushunarli. 1-2 marta tushgan xolos, ha? Ha. 1-2 marta tushgan xolos. Aka, narxini qancha deyapsiz? 5300 dan tushib beraman. 5300 dan kami bor. Bozor qancha qildi? Uydami bir imkoniyati bo'ldimi? Yo'q. Mahallada qilgan yo'q. Yo'q. Qancha mo'jjali bor aka? Mo'jjali 1200 tushib beraman. 1200 tushib beriladi aka. Shu desangiz, yarim pulimiz naqdda. Qolganini 1-2-3 oyga qilib bersak bo'ladimi? Qilib bersak. Kredit qilib beramiz aka. Bankka kelishaverganmiz-da. Yarim pulimiz bo'lsa bankka kelishaveradi. Barterga imkoniyati? Yo'q, barterga. Barterga imkoniyati yo'q. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. 12-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, petnoy rextopkasi ham yo'q. Qimmat mejikar pul, ejikar puldan qo'yib beribsiz-a? Ejikardan. Balonlari yaxshi, hadoylar yaxshimi aka? Hadoylar chotki. Oba, mana qancha yurgan aka? Qancha yurgan? 200 000 yurgan deyapti, mana. Holati juda boshqacha-yu, mexanik korobka. Poliyer tashlangan, o'sha nimalari. Orqasini ochsak, oba, oldini mana. Toza deyishdi, shtatni faralari o'zini. Xo'p. Aha. Mana do'stlar. Opa, mana holati zapaskalari bor. Chizig'i ko'rinmayapti do'stlar. Bir ikki marta tushgan bo'lsa kerak. Mana choklari, zavodski choklari. Orqasi o'zi tozadilar, petnoy rextopkasi ham yo'q. Eski motordan, koreyski motor. Akkumulyatori yaxshi. Gidravlika bor, kondisioner bor. Motorda rasxoti yo'qmi aka? Motorda rasxoti yo'q. Narxini qancha deyapsizlar? 5.5 million tushib beraman. 5.5 kami bor. Aha. Qancha mo'jjalda atrofida kelishamiz? 52 beraman. 52 ni atrofida kelishamiz. U egalaridanmi yoki tirchilikmi? Yo'q, o'zimizniki. Egalaridan. Boshqa mashinaga, barterga? Bo'laveradi. Kelishaveramiz. Aka, yarim pulimiz naqd bo'lsa ungachi. Necha oygacha variant qilib berasiz? 4 oygacha. 4 oygacha variant qilib beriladi. Bank bersa, bankka ham kelishaveramiz, xudo xolasa. 2 yilga beryaptimi hozir? 2 yilga beryapti. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Matiz Prostoydan so'raganlar uchun, mana Matiz Prostoydan ko'ringlarchi, balonlarda 4 ta balon yaxshi holatda. Qancha yurgan aka? 87. 87 ming yurgan, 13mi? 14. Prostoy salon mana. Holati chixollarda yangi, chiroyli beshdi. Bu egalaridanmi aka? Egalaridanmi? Egalaridan. Mana holati. Kraskasi eshitilmadi. Hozir ko'ramiz. 3-tali motor, Atlan akkumulyator. Xo'p, 3-chi pokoleniya reduktorimiz, motorda rasxoti yo'qmi aka? Motorda rasxoti yo'q. Kraskasi tozadingizmi? Eshitilmadi. Toza. Petnoy rextopkasi yo'q. Yo'q. Petnoy rextopkasi yo'q. Mana shaffof temir metan. 90 talik, 65 talik ya bu, ha? 65 talik. Zapaskasi tushgan yurgan, bemalol yetib olishga yetadi.
Tiziq o'chgan xolos, ha? Narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming kami bor. Ozgina tushib beriladi. Aka, 3-7 ning atrofida kelishamizmi? Yo'lda qilib berasiz-a? Tepasida kelishar ekanmiz-da. Ha, tepasida. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Boshqa mashinaga barterga imkoniyati yo'q. Bank bersa bankkachi. Yo'q, yo'q. Faqat naqd pulga kelishadi. Dokumenti shu yerda bitadimi aka? Dokumenti shu yerda bitadi. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. So'raga obunachilarimiz uchun mana Farg'ona mashina bozoridan Damaslar 2008-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, to'tta banoni yaxshi holatda. Xatoylar yaxshimi aka? Xatoylar yaxshi ekan. Ha, tay qismlari. Qancha yurgan? 440 ming. 440 ming yurgan, bu egalaridanmi yo tirichilikmi? O'zimiz nomimiz. O'zlaringiz nomlaringda. Ko'sh aralash material ekan, ha? Bu kraskalari qanaqa? 25% bor. 25% qaysi detalda? Chap stoykada. Chap stoykada? Ko'rinishi chap stoykada deyshyapti. Mana do'stlar. Shu yer almash nima kraska bo'lmi? Maytida bor. Ichiga o'tmagandim. Mana bo'lsa. Xo'p, o'tib ko'raylik. Tomonda. Mana bu tirichilik qilganmi? Linaga chiqib, linaga ishlagan. Tashlab Farg'onada ishlangan. Ko'jalari, materiallari yaxshi, sidinalari. Xo'p, mos korobka yaxshimi, tinchmi? Yo'q, motor yangi qilingan. Motor yangi qilingan, mos yaxshi. Korobkada jindi ovoz bor. Orqa cho'qqilarini ham ko'raylik-chi. Qismlarini ko'rsatsak, mana do'stlar, qay qismlari yaxshi holatda. Xo'p. Ova. Telefon qolishdi, kadr uzilib qoldi. Mana do'stlar, orqa ko'rinishlari. Cho'qqilari zavodskoy, o'zini zavodskoy cho'qqilari bilan. Mana. Cho'qqilari, orqalari butun. Bu nima bo'lgan aka bu yerga? Zavodskoymi? Rangi boshqacha turganga. Zavodskoy. Tushunarli. Davernski berasizmi aka? Kelishamiz. Narxini qancha deyapsiz aka? 5200 dan tushib beriladi. Bozor qancha qildi bermaysiz aka? 46 ga berilmadi. O'tgan bozor qilishgan. Uyda qilishdi, bermadingiz. Ha, boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Spark bilan Matizga. Spark bilan Matizga kelishib ko'ramiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib imkoniyati bormi unga? Variantga qilib beramiz. 1-2 oyga qilib bering aka. Variantga imkoniyati yo'q, bankka kelishaveramiz, xolos. Bankka kelishaveramiz. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda Damas avtomashinasi. Ko'ringlarchi, balonlari o'rtamiyona. Xadavoylari yaxshimi aka? Ular yaxshi. Xadavoylari yaxshi. Qancha yurgan? 290 ming. 290 ming. Kraskalari qanaqa? Ozmoz bor. Ozmoz qaysi detallarda? Orqa tomonda bor, keyin o'ng tomonda ozgina bor. Orqa tomonda, orqa kirillardami? Shu yerdami? Shu yerlarda kraskasi bor. Mos korobkasi? Hammayog'i yaxshi. Hammayog'i yaxshi. Ovoz yo'q, xudo xolasa. 65 talik temir metal motor bo'lganmi, bo'lmaganmi? Motor yangi. Motor yangi. Luks ekan-a? Daveringizga berasizlarmi? Daveringizga berilaveradi. Bu orqasi. Nimasini almashtirib berish kerak ekan-a? Bu nimasini? Ko'taraganini. Xo'p. Bu tomonda ham kraskasi bor. Bu orqalari almashmagan, ha? Yo'q, orqalari almashmagan. Narxini qancha deyapsiz aka? 5000. 5000 kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor qilgani yo'q, 5000 sotamiz. 5000 oxirgi narx, akacha, tin oxirmi? Yo, kami bor. Ozgina kami bor. Egalaridan? Egalaridan tirichilik bas, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bormi? Yo'q. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati yo'q. Yarim pul imkoniyatini qilaylik, 1-2 oyga ajdani. Bo'ladi, 1-2 oyga ajdaniyasi bor. Bankka ham kelishib olaverar ekanmiz, xudo xolasa. Bankka ham kelishtirib beraveraylar ekanmiz. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. Damas avtomashinasi, ko'ringlarchi, holati juda ham a'lo. 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozir ko'ramiz. Rivojdan mana 190 ming yurgan. Mana ichki holatlari. Rushnilari ham ishlar ekan. Mana orqa holatlari. Xo'p, mana balonlar o'rtamiyona. Hop. Kraskasi shu yerda bor ekan do'stlar. Kraskasi 65 talik
temir metan o'rnatilgan. Hop, dvorniklari bor. Orqa ko'rinishlari, choklari. Choklari orqa mashinaga o'xshadi. Adashmasam, mana o'zlaring ko'ringlar do'stlar, chokini. Bir kommentariyaga ham yozib yuboringlar shu chok to'g'risida ma'lumotlarini. Qatlarini tekshirib ko'proq qaysi detallarda imkoni boricha to'rni kirasga bo'lgan ekan shekilli. Mana bo'lsa, ichki holatlari, tomonda ko'rinishlari 190 ming yurganda, demak. Aka, motor ochilganmi, ochilmaganmi? Motor bo'lganmi? Motor bo'lgan, ha? Bu tirichilikmi yo'q egalaridanmi? O'zlaringni nomlaydi egalaridan. Narxini qancha deyapsizlar aka? 5000 kami bor. Bu 4600 bo'lsa berib yuboraveradi. Boshqa mashinaga bartirga imkoniyati bormi? Boshqa mashinaga bor, variantgacha. Kreditga, bankka bo'laveradi. Bozoringizga bersak aka, sog' bo'ling. Kia Bongo so'ragan obunachilarimiz uchun mana Kia Bongo avtomashinasi 2010-yilda ishlab chiqarilgan deysa. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Tirmiz deb ataladi bu. Tirmiz deb ataladi. Qancha yurgan aka? Ha, do'stlar. Oyna ko'targichlari karbon stavkalar qo'yib beribdilar, chiroyli qilib. Jinni nima qilib? 214 ming yurgan. Mana chixollari ham chiroyli, juda zo'r. Holatda bu egalaridanmi yo tirichilikmi aka? Egasidan, ha? 6 talimi? 5 tali ekan, ha, korobkasi. Propanlik, zavodski propanlik. Mana do'stlar. Mos korobkada ovoz yo'q, xudo xolasa. Nechta talidan? 65 talidanmi? 75 talidan 3 ta. 2 ta, ha. Bu nay tarafda ham bor deb o'ylabman, mana do'stlar. Ha, propan baloni bor, ha, nariyoqda. Dizel motor o'zi? Propan motor. Kraskalari qanaqa aka bu? Koreyadan kelgandan beri teyilgan yo'q. Shirilgan, qirilgan joylari ham yo'q. Xudo xolasa. Bu orqasini ham ko'rish imkoniyati bormi? Nechiga nechchi? 280 ga 165. 280 ga 165 tirmiz. Ha, do'stlar, ichki qotlari kattagina. Yaxshi. Aka, narxini qancha deyapsiz endi? 13.5 ming kami bor. Ha, bozor qancha qildi bermadingiz? 11.5 ga bermadingiz. Jinni qo'shsa ketadi, xudo xolasa. Ha, yarim pulimiz naqd bo'lsa imkoniyati bormi? Yo'q. 1-2 oyga ajdana qilib bering aka. Ajdanasi yo'q. Ha, boshqa mashinaga barterga? Faqat naqd pulga sotiladi. Bank bersa bankka ham kelishaveramizmi? Bankka ham kelishaveradi. 4000 5000 pulimiz bo'lsa bank orqali qo'yganini ham olib bo'laveradi. Bozoringizga bersak aka, sog' bo'ling. Hyundai Porte so'ragan obunachilarimiz uchun mana ko'ringlarchi, konditsionerli orqasi, konditsioneri bor, o'sha muzlatkichlari bor, shaffof temir metallari, xo'shbanon. Mos korobkada ovoz yo'qmi aka? Mos korobkada ovoz yo'q. Nechinchi yil dedingiz? 2014. Qancha yurgan aka? Qancha yurgan? Eshitishmadi. Yurgani? Yurgani qancha aka? Eshitilmadi shekilli. 157 ming yurgan. Taylari butun ekan, ha, yaxshi holatda ekan. Ikkita 75 talik temir metan ko'rganga o'xshadim. Hop. Balon zapaskalari ham yaxshi holatda mana, do'stlar. Hop, mana konditsionerlari, orqalari mana juda ham yaxshi. Ijaveka. Hop. Hop. Tomonni yoppa ko'rinishiga ahamiyat bersak, do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Aka, narxini qancha deyapsizlar? 14 ming kelishamiz. Bozor qancha qildi bermadingiz aka? Sir bo'lmasa. 11-11.5 ga berganlaring yo'q. Naqd sanasiga ketib qolishi mumkinmi? Kelishib olishimiz mumkin. Aka, yarim pulimiz naqd bo'lsa imkoniyati bormi unga? Variantga qilib beramiz. Imkoniyati yo'q. Bank yo'liga kelishaveramiz, xudo xolasa. Bank yo'liga kelishaveramiz. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati yo'q. Faqat naqd pul.
bank yo'liga kelishlar. Bozoringizni bersang, aka, savobining Hyundai Starix avtomashinasi ko'ringlarchi, qora svetda, balonlar to'tta, balon yaxshi holatda. Nechinchi yil aka? 2008 qancha yurgan? 328 000 yurgan. Mana ko'z aralash material taqib qo'yibdi. Chiroyli qilib yumshoq sidenalari 5 ta bosqichlimi aka? 5 ta bosqichlik. Oldini olsak, mana o'zini zavodskoy bo'laklari. Zapravka bu yerda. Adovoychasilar yaxshi. Balonlar yangi ekan, ha? Yangi ekan. Necha abyom motor aka? 2.4 abyom motor. Hop, kondisioner bor, ABS. ABS bor, 77 tallik akkumulyator bor. Kraskalari Petno rextopka. Pardon, berilgan. Atpatida bor, jindi, petnosi bor. Mana do'stlar. Bu hop, orqasini otsak. Salonlari dahshat. Oh, kattakon kengayganda. Mana do'stlar. Bu egalaridanmi yoki tirichilikmi aka? Egalaridan, ha? Mana do'stlar. Hop, bek. Bunday qilish ruchkadan tortilar ekan. O'shanda qo'yib yuborar ekanlar bu. Mana bu tomondan ko'rinishlari, yoqqa ko'rinishi. Mana aka, a buni narxi qancha endi? 9000 deyapmiz. 9000 deyapti, kami bor, ha? Kami bor, o'zi beramiz. Bozor qancha qildi sir bo'lmasa? 82. 82ga bermadilaring. Narx sanaymiz ketadimi 82 ga? Endi ko'ramiz. Imkoniyati bo'lib qolishi mumkin. Yaxshi odam bo'lsa berib yuboraversa, xudo xolasa. Xudo xolasa. Ko'ngildagi yaxshi odam bo'lsa. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bormi? Kobaltga variant barterga kelishaveramiz. Variant imkoniyati? Yo'q. Ajdana 2 oy qilib bering aka. Ajdana 2 oy. U bu narsamizni sotkinchur kelishib olishimiz mumkin. Bankka ham kelishtirib beraverasiz, xudo xolasa. Bankka ham kelishtiraveradi. Toza dehqonlardan do'stlar, o'zlaring kerakli ma'lumotni eshitlaring. Imkon boricha harakat qildik. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Mers Vito so'ragan obunachilarimiz uchun mana Vito avtomashinasi ko'ringlarchi, parturoniklari bor. Oldida bu ko'ramiz, 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Qancha yurgan aka? 263 000. 263 000 yurgan. Bu egalaridanmi yoki tirichilikmi? Egalaridan. 5 ta bosqichlikmi? Korobkasi? Avtomat korobka. Avtomat korobka. Ko'rmayapman pastini. Euro variant. 2 ta ayraba aka? 2 ta ayraba bor. Hop, oldini orqasini ko'rsak endi. Hop, oyna ko'targichlari, legrovkasi bu yerda. Oldi orqasini ochib berasiz aka. Bu aka mashinaga yaqinlashsa, bu to'xtab qolgan variantidan, ha? Ya'ni 50 sm qolganda o'zi avtomatikki tashlab yuboradi, ha? Ha? Shunaqa. Necha abyom motor? 1 kishi biladi. Necha abyom aka motori? 3-2 abyom motor. Rullari tiptronik, ha bular aka? Tiptronik rul, ABS tormoz, motorda rasxoti yo'q, ha, dizel motormi? Dizel motor. Xo'p, mana do'stlar, bu tomonda avtopilotlari bor. Mana ichki holatlari. Bu kraskalari qanaqa endi aka? Shu yerda jinde bor. Bu konteynerda kelganda bo'lganmi? Konteynerda kelganda bo'lgan. Orqasida parturoniki bormi? Orqalarida? Bor, orqalarida parturoniklari. Mana bu tomondan ko'raylik-chi. Mana do'stlar, parturoniklari bor ekan. Mana orqadan ko'rinishlari. Bu tomondan ko'rinishlari. Narxini qancha deyapsizlar aka? 10.5 ming kami bor. Bozor qancha qildi bermadingiz? 9.4 ga berilgan yo'q. Naqsanasi ketib qoladimi aka? Kelishaveramiz. Kelishib olishimiz mumkin. Daveringizga ham beraverasizmi? Ha, daveringizga ham berilaveradi. Aka, yarim pulimiz naqd bo'lib 2-3 oyga imkoniyatini qilib berasizmi? Variantki imkoniyati bor. Bank bersa, bankka ham kelishaveramiz, ha? Boshqa mashinaga kelishamizmi? Boshqa mashinaga ham kelishib olishimiz mumkin. Bozordan bersa aka, sog' bo'linglar. Kobalt so'ragan obunachilarimiz uchun mana Kobalt avtomashinasi 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Hop,
Qancha yurgan edi? 18 ming? 18 ming yurgan. Balonlar to'tta balon yaxshi, zo'r, yangi. Hop, petnorax topkasi ham yo'q, ha? Aziya bu, ha? 2 aziyami? Evro. Ha, Evro. Yo, CD-dasi ismi edi, Evro deydi. Aha, tushunarli, mana do'stlar. Ichki holatlari. Endi ko'ryapman bu narsani. Juda ham zo'r ekan-ku. Mana, holati. Zo'r, polilar tashlangan. Oldilarini ko'rsak. Xo'p, zapaskalar tushmagan. Zapaskalar tushmagan. Qo'llanma kitobchalari oldida turibdi, mana do'stlar. Xo'p, bu egalaridan egalari o'zlarining 1.5 avion 16 ta klapan 4 ta porshin kondisioner gidravlika yangi akkumulyator energy hop ABS tormoz bor benzinda yurar ekanda benzinda yuradi orqasini ochib qo'yibdi ana hop davernizga berasizmi aka davernizga giran o'tkazib olsa yana ham yaxshi zapaskalari mana tushmagan taylari hali hidi ham ketmagan desa ham bo'laveradi to'g'rimi aka olasa avtosalonda hidi ham ketmagan bu tomondan ko'rinishlari aka narxini qancha deyapsiz 10 mingdan tushib beriladi kelishamiz 10 mingdan tushib beriladi yangi mashina 18 ming yurgan 19 ga 18 deyiladimi 19 da 18 da 25 dekabr ekan aha tushunarli 19 deyarli aka bozor qildimi buni aha qancha qildi bermadingiz sir bo'lmasa 9300 ga bermadingiz. Aka naqsanemiz ketadimi? Ha, ketiladi, Alloh xolasa. Xudo xolasa 9800 ga bermagansiz, o'sha beramiz, kelishamiz. Kelishib olamiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib imkoniyati bormi? Sharoitga qarayapti. Ajdanasi bor, necha oygacha berasiz? 1 oy, 1 oy. 1 oygacha ajdanasi bor, boshqa mashinaga ustiga kelishamizmi? Kelishaveramiz. Boshqa mashinaga ustiga kelishaveramiz, bankka ham beraveratgansiz, xudo xolasa. Bankka ham beriladi. Yarim pulimiz bo'lsa, qolganini bankdan olib beraveramiz. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Cobaltdan ko'proq bo'lsin degan do'stlarimizga mana Cobalt avtomashinasi 1.5 avion 16 ta klapan 4 ta poshin. Gidravlika, akkumulyatori yaxshimi aka? Akkumulyatori yaxshi, standart tormoz, 2-chi pokolenya reduktorimiz, konditsioner bor. Motorda rasxoti yo'qmi? Motorda rasxoti yo'q. Kraskalari? Kraski 3 ta detalda xolos. 3 ta detalda, balonlari o'rta miyon ekan, ha? Balonlari yaxshi. Balonlari yaxshi. Ha, do'stlar, yana o'zlaringiz ko'ringlar. Xo'p. Yurganini so'radimmi? 210 ming yurgan. Mana do'stlar, 210 ming yurgan. Mana ichki holatlari yaxshi. Mana. Xo'p. Oldini ko'rdik. Oyna ko'targichlari. Orqasini ochib berasiz aka. Orqasini hozir ochib beradilar akamiz. Bu yerga nima qilgan ekan? Mana orqasi ochildi. 90 talik temir metan o'rnatilgan zapas. Ha, 100 talik ottasidan. Ancha mindaroqda turibdi, to'g'ri? 100 talik. Zapaskasi tiziq o'chgan xolos ekanda, bir marta tushgan xolosmi aka? Bir marta tushgan xolos. Xo'p. Narxini qancha deyapsizlar aka? 7000 salon beramiz. 7000 kami bor. Bu egalardan yotirichilik. O'zimizdan general. O'zlaring nomlaringda o'zlaring qilib nima? Egalardan. Bozor qancha qildi sir bo'lmasa aka? Endi olib kirdi, endi boshlaymiz. Bugun kirdi bozorga, endi yo'lda qilib kelishtirib beramiz deyaptilar akamiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib variant yo'li bormi aka? Necha oygacha qilib berishingiz mumkin? Iloj bo'lsa 2 oygacha qilib beriladi variant yo'li. Boshqa mashinaga ustiga kelishamizmi? Boshqa mashinaga barterga ham kelishaverar ekanmiz. Bank bersa bankka ham beraverasiz, xudo xolasa. Bank Cherizam gaplashilaveradi, bo'laverar ekan. Bozorlaringizni bersang aka, sog' bo'linglar. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun, mana Lacettidan ko'proq bo'lgan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun, mana Lacetti avtomashinasi 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Daverinsga beraverasizmi aka? 2 avion motor. Balonlari yaxshi. Zimli balon. Shipi. Qancha yurgan aka? Yurgani 800 ming yurgan. Motor yangi qilib berilgan. 1000 km yurdi. Olib ketgandan endi chiqarkan nima xolasa? Nima xolasa? Xo'p. 100 talik temir metan zapaskalari mana ko'rib turganlaringdek. Bu orqa oldi butunmi aka? Butma butun. Kraskalari qanaqa endi?
toza, kraskalari toza. 2 abion motor. Motorda rasvoti yo'q, yangi bo'lgan dilar akamiz. ABS tormoz bor. Bu derkormi yo atlanmi? Atlan, atlan. 1 yil bo'ldi qo'yilganiga. Yaxshi holatda. Soz mashina. Gidravlika bu egalardanmi? Egalardanmi? 2-3 pakalini reduktorimiz bor. O'zingiz nomingizda. Aka narxini qancha deyapsiz? 6.5. 6.5 kami bor. Jinde bor, xudo xolasa. Bozor qancha qildi bermadingiz aka? Hali endi chiqdi. Bozorga endi chiqdi. Oltin atrofida kelishib olishimiz mumkinmi? Oltin atrofida kelishib olishimiz mumkin. Yarim pulimiz naqd bo'lsa imkoniyatini qilib berasizmi? 1-2 oyga. 1-2 oyga imkoniyati yo'q, variantga imkoniyati yo'q ekan. Faqat naqdga kelishamiz deyaptilar. Bank yo'ligachi. Bankga pulni ma bersa bo'ldi. Bankdan qilib bersa bo'ldi ekan. Tushunarli. 5 kun 10 kunga sabr qilinaveradi deyaptilar ekan. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Next 2 so'ragan obunachilarimiz uchun mana Next 2 avtomashinasi maloshli svetda. Nechinchi yilida? 14. Yili 14. Balonlari yaxshi. Hadovoylari yaxshimi aka? Вообще zo'r. Hop. Mana nosa. Oyna ko'targichlari. Yurganini so'radim, so'ramadim, esimdan chiqib qoldi. Hozir so'rashga harakat qilaman. Pulinglar tashlangan 2014. Aka yilini kilometrini so'radimmi? 160 000 yurgan. 160 000 yurgan. Dons motor. Hop. Akkumulyatori yaxshi aka. Akkumulyatori yangi deyapti. Hop. Gidravlikasi bor, 3-chi pakalina reduktorimiz bor. Oldilari butun holatda. Motorda rasvoti yo'qmi? Motorda rasvoti yo'q. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana yoppasiga ko'rsatay harakat qilib. Xo'p, orqasini ochib berasiz aka? Orqasini ochmayapman. Gap bilan bo'lib eshitmadilar. Hozir ochamiz orqasini. Opa, mana ochildi orqalari. Mana ko'rinishlari 100 talik temir metan o'rnatilgan. Dam kiratkich zapaska bor. Mana yaxshi holat. Oba, ana bo'lmasa. Aka kraskasi qanaqa? Nari shopir tarafda eshigida bo xolos. Ichiga o'tmagan. Aka narxini qancha deyapsiz? 6200 dan tushib beriladi. Bozor qancha qildi bermadingiz aka? Endi chiqildi. 4.5 da atrofida kelishib olamizmi? Vash orzon so'rab yubordim-a. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, 5 tepasida kelishamiz. Yarim pulimiz naqd bo'lsa imkoniyati bormi? Necha oygacha variant qilib berasiz? 2 oyga, 3 oy qilaylik aka. 3 oy. 4 oy deyapman yana. Qo'shib. Boshqa mashinaga barterik kelishamizmi? Boshqa mashinaga barterik kelishamiz. Yarim pulimiz bo'lsa variantga ham, bankga ham kelishaveramiz. Ana bo'lmasa. Bozorlaydi bersak, sog' bo'linglar. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Next 2 avtomashinasi. Ko'ringlarchi do'stlar. Qancha yurgan aka? 180 000 yurgan. Sakadiska qilib bersa chiroyli qilib, ha? Balonlari yaxshi, hadovoylari yaxshimi? Hadovoylari yaxshi. Mana Lacetti baram o'rnatilgan ekan. Prostoy salon. Bo'linglar tashlangan. Orqa oldini ko'rsak, oba ochildi orqasi. Mana do'stlar. Bu aka tirichilikmi yo egalardanmi? Tirichilikmi egalardanmi? Tirichilik, ha? Mana. Oba. Mana do'stlar. Dons motor. Hop, gidravlika. Derkor Atlan akkumulyator. 3-chi pakalina reduktorimiz oldilari butun holatda. Motorda rasvoti yo'qmi aka? Motorda rasvoti yo'q deyishdi. Kraskalari qanaqa? Qanat kapot shu tomondami? Shu tomonda. Ichiga o'tmagandir. Ichiga o'tmagan. Ha, orqalarini ko'rsak endi. Orqalari. Daveringizga beraverasizmi? Daveringizga berilaverar ekan. Mana do'stlar, choklari. 100 talik temir metan. Mana zapaskalari. Bor. Mana zapaskasi. Yetib olishga yetsa kerak. Dam kiratkichi yo'q. Orqasi butunmi aka? Orqalari butun ekan. Mana tay qismini ko'rsatib qo'y. Mana taylari.
Aka, buni narxini qancha deyapsizlar? 5.5 dan tushib beriladi. Bozor qancha qildi bermadingiz? Bugun birinchi bozori. Mo'jal qancha bor aka? Qanchani atrofida telefon qilamiz? Telefon qilishaveradi, yo'lida aqlib kelishtirib berasiz. Xudo xolasa, boshqa mashinaga bartergachi. Boshqa mashinaga bartergan ham kelishaveramiz. Aka, 1.5 ming pulimiz bor. Variantga qilib berasizmi? Variantga qilib beramiz. 2.000 bo'lsa-chi? 2.000 bo'lsa variant qilib berasiz. Necha oygacha? 4 oy qilaylik aka. 3 oyga kelishamiz. 3 oyga kelishdilar ekan. 2.000 pulimiz bo'lsa bank yo'liga ham beraverasiz. Sog' bo'lasa. Ana bank yo'liga ham beraveramandilar akamiz. Bozoringizga bersang aka, sog' bo'ling. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2 avtomashinasi. Ko'ringlar-chi do'stlar. Holati juda ham a'lo holatda. Balonlari yaxshi, hadoylari yaxshimi aka? Hadoylari yaxshi. Qancha yurgan? Ha, eslardan ham chiqarib qo'yishdi yurganini. Qancha yurgan aka? Bilmas ekanlar. Kaliti o'zidami? Kaliti o'zi degan. Oba, somka bilan qiynalar ekanmanda. Oba, ana somka bilan qiynalar ekanman do'stlar. Imkon boricha ko'rsataman. Mana 144 ming yurgan ekan. Xotirib qo'ydim-ku. Mana. Vodiy savdosi, vodiy. Vodiy kanali, Ruxsor radiosi. Mana bo'lmasa. Tilam savdoga ketib qoldi-yu. Polilar tashlangan, bar o'rnatilgan, holati yaxshi holatda. Oba. Buni kraskalari qanaqa aka? Toza petnorex topkasi ham yo'q. Ana, ekonom motor, atlan akkumulyator. Xo'p, gidravlika 3-chi pakalini reduktorimiz oldilari butun holatda. Mana bo'lsa, yerlari butun yaxshi. O'zi tozadilar-u. Orqalarini ko'rsak endi. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana 100talik temir metan. Orqalari juda butun holatda, zapaskasi 1-2 marta tushgan, xolos. Oba. Aka, narxini qancha deyapsiz? 5800 dan tushib beriladi. Aka, 4.5 da atrofida kelishamizmi ana? 4.5 da atrofida beringmi? O'zingizning nomingizda bugun bitadi-a? Bugun sanasa bugun bitadi ishi. 5 tepasida bitqizamiz. 5 tepasida kelishamiz deyapti. Aka, boshqa mashinamiz bor, Tico. Unga kelishamizmi? Tico'ga kelishamiz. Yarim pulimiz naqd bo'lsa, unga kelishaveramiz-a? Necha oygacha qilib berasiz? 2 oygacha variant qilib beriladi. Boshqa mashinaga Tico'ga bartergan ham kelishaveramiz dedilar. Variant yo'li 2 oygacha. Bankga ham kelishaveramiz. Bankga ham kelishtirib beraveradi. Bozoringizga bersang aka, sog' bo'ling. Cobalt avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Qancha yurgan aka? 350 ming yurgan. Mana do'stlar, oynaga 7300 kam bor deyapti. Mana do'stlar, ichki holatlari. Bu Aziyami? Aziya, 2 Aziya. Prostoy salon. Balonlari 2013-yil, xalavoylar yaxshi. 1.5 abyom, 16 klapan, 4 porsha, 3-3 pakalini reduktorimiz bor. Yangi akkumulyator, gidravlika, standart tormoz bor. Bitta kondisioner yetmayapti ekan, xolos-da. Mana do'stlar, kraskalari qanaqa? Kapot bilan qanatda ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan deyapti. Mana bo'lsa, mana kapotlari. Cho'qlari ko'rindigini aytaman. Oba, shaffof temir metan, 90talik. Oba. Orqalari, mana bo'lsa, orqalari yaxshi. Mana taytagigacha ko'rsatay. Bundan boricha zapaskasi tushgan yurgan. Oba, ana. Aka narxi qani? Akamiz qani ekan? Narxi nech pul? Yo'qotib qo'ydim sizni. 7.5 ming tushdi. 7.5 ming kami bor. Aka, pulimiz ozroq edi-da, yo'lda qilib berasiz, xudo xolasa. Tirichilikmi bu? Tirichilik. Tirichilik. Yo'lda qilib qanchadan atrofida kelishamiz aka?
6 tepada kelishamiz. Pulimiz jindi ozroqda aka. Yo'lda qilib berasiz. 2000 beraman aka, qolganini 3 oyga berasizmi? Variantga? Uzog'i 2 oyga. Uzog'i 2 oyga variantga qilib berasiz. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bormi? Qana mashinalarga kelishib olamiz? Nexia. Nexialarga kelishaveramiz, xudo xolasa. 1-2 farqi yo'q. 1-2 ga farqi yo'q ekan. Ha do'stlar, bank bersa bankka ham kelishaveramiz. Bozoringizni bersan aka, savob bo'ling, kelishaveramiz dedilar bank yo'liga ham. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun mana Lacetti avtomashinasi 12 ga 13 ekan. Ko'ringlarchi, 4 ta baloni yaxshi holatda. Hop, luklari bor. Hop, qancha yurgan aka? Qancha yurgan? 196.000. 196.000 yurgan. Orqasini olsak, oldini chiroyli qilib bersizlar-da. Chotki zvert qilib. Havas bilan mingan ekansizlar, ha? Toza. Petno rextopkasi yo'qmi? Zatli bet peredni kameralari ham bor ekan, ha? Mana do'stlar. Xorazm igralari ham bor. Nima xorazm? Navolat qilgan ekan sizlar, ha? Ko'rdingmi? Bular bitta do'stlar. Xo'p. Oba. Qo'sh kamerasi bilan qo'shib berasizlarmi? Ha. Kamerasi bilan qo'shib beriladi. Nomerlari bilan beramiz. Nomerlari bilan. U bular 99. Oh. Motor bo'lganmi? Motor bo'lmagan. Zavodskiy motor shu. Ikki avion motor. Shunaqa. Uchinchi pakanlangan reduktorimiz. Akkumulyator yaxshimi aka? Yangi akkumulyator, gidravlika, ABS tormoz bor. Xo'p, desak. Простой pult ko'rdim. Простой pult. Xo'p. Mana do'stlar, 100 talik temir metan. Oba, bekil endi. Bekila qol. Orqasini ochsak. Mana do'stlar, zapaskasi. O'rtadagi chizig'i ko'rindigi umiddaman. Tushgani yurgan. Holati yaxshi holatda. Oba. Aka, nomerni addenni sotmaysizmi? Yo'q. Nomerni addenni sotilmaydi, ha? Yonimda ekansiz-ku. Narxini qancha deysiz? 9-dan tushib beramiz. 9-dan tushib beriladi. Kraskalari qanaqa endi? Toza. Toza petno rextopkasi yo'q. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bormi? Beraveradi. Boshqa mashinaga barterga bor, variantga ham qo'yib beraverasiz. Variantga imkoniyati yo'q. Bank qilib bersa, bank qilib beraveradi. 2000 pul bo'lib turib qolganini bankdan olib bersa ham bo'laveradi. Necha pul beradi bularga? 3.5000 bersa kerak. 3.5000 bersa, undan 3.5000 pulimiz bo'lsa bo'laverar ekan, ha? Yerda ishinga bo'lar ekan. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. Mashinasi ko'ringlarchi, holati yaxshi holatda. Mana balonlarini ham qorayotiryaptilar akamiz. Chiroyli qilib sizlar olib ketishlaringa moslanyapti. Xo'p, nechinchi yil dedingiz? 9 a? 9 da oxiri. Bu qancha yurgan? 230 000 yurgan luklari bor ekan, ha? Mexanik korobka yo avtomat? Avtomat korobka 3-chi paysa. Mana do'stlar, oyna ko'targichlari. Bu egalaridan shekilli, ha? Bu egalaridanmi aka? Egalaridan tirichilik bo'lsa, xudo xolasa. Dehqonlarini. Do'stlar, pulinglar tashlangan. Oldini ochsak, orqani ochib berdik. Oba. Qo'qondi mashinasi. 1.8 motor, ha, shunaqami? 3-chi pakanlangan reduktorimiz, gidravlika, yangi akkumulyator. Xo'p, ABS tormoz bor, motorda rasxoti? Motorda rasxoti yo'q, kondisionerlari bor, ishlaydi. Kondisionerlar ishlaydi. Yozda bir sinaymiz, xudo xolasa. Xo'p, orqasini ko'rsak. Daveringizga ham beraverasizmi aka? Daveringizga? Yo, nomimizga o'tkazib olamizmi? Nimaqa berilaveradi? 100 talik temir metan shaffofdan. Yangi metan. Zapaskalari bor, ha? Bor. Mana, poni shumka bo'lgan ekan, ha? Orqalari butunmi? Butun. Orqalari butun. Oldi ham butun, ha? Butun. Bitta qirib olgan. Xolos bo'lak. Shu yerda petnosi bor. Bo'ldi bo'lak, mana shu. Qolgan joylari, oldi orqasi butun. Mana shu yerda 9 da kraska bor, boshqa joyda yo'q. Yo'q. Tushunarli. Aka, narxini qancha deyapsizlar? 7. 7? Kami bor. Shunaqami? Ha, endi mayli, kami bor. Ha, kami bor endi. 7-2 kami bor deya to'layman o'zi. 7 dan ham kami bor endi. 7-2 qilganida o'tgan bozor. Ha, o'tgan bozor 7-2. Qilgan, 3 oydan beraman deydimi? Ha, variantga bermagansiz, 7.5 ga berilmagan. 7-2 qildi, u ham variant. Bank o'tkazib berasan, keyin bankdan beraman deb, u bermagan. Ha, bersam beraman. Ha, tushunarli.
variant yo'li qilib berasizmi mabodo? Yo'q, yo'q, unaqa yo'q. Bunaqasi yo'q. Bankka ham kelishish imkoniyati yo'q ekanda. Aka, variantga. Variant yo'q. Bankka. Yarimini bersa, bankdan olib bersa, birga borib. Ya'ni 3,5 ming, 4 ming pulimiz bo'lsa, qolganini 2-3 ming bankdan olib berilish imkoniyati bor. 10-15 kun kutib olish mumkin, xolos. Boshqa mashinaga barter imkoniyati bormi? Boshqa mashinaga barter imkoniyati. Qolmaydi unda barter qilsa, bizga pulga. Bozorga aytib bersang aka, sog' bo'linglar. Avtomashinasi 18 toza petnorex topkasi yo'q deydi. Balonlari yaxshi. Qancha yurgan? 70 ming yurgan avtomat ekanda. Avtomat, mana do'stlar. Oyna ko'targichlari oldi. 70 ming, ro'vni 70 ming yurgan ekan. Mana. Holati juda ham aniq, yaxshi holatda. Xo'p. O, ichkaridami, nimasi yo'q. Ichkarida bas ekan. Oldi, orqa ko'rsak. Oba, mana bo'lsa. Qimmat bunday koja aralash materiallarni hisob qilibdilar ekanmiz. 1.5 avion 16 ta klapan, Euro torimiz, gazimiz. Xo'p. Dazatorlari bu yerda, dazatordir nima o'ti? Mana shunaqa. ABS tormoz, akkumulyator yangi, akkumulyator yangi. Konditsioner, gidravlika bor. Petnorex topkasi ham yo'q, ha? Petnorex topkasi ham yo'q. Xo'p, fara almashgan. Adashmasam, shunaqa fara almashgan. 90 talik bo'lish kerak. Xo'p, temir metanga ko'rindi, 90 talik temir metan. Zapaskasi tushganmi, tushmaganmi aka? Zapaskasi tushmagan. Xo'p, Ramon brendda chiqqan. Aka, narxini qancha deyapsiz? 10300 deyapmiz. 10300 kami bor. Bozor qancha qildi aka, bermadingiz? Bozor 9300 qilishdi. 9300 ga bermadilar, Eurolikni hisobiga jinnetikka aytilyapti, avtomat. Avtomat. Boshqa mashinaga barterga kelishamizmi? Boshqa mashinaga kelishmaymiz, naqdga kelishiladi. Bozor qancha qildi bermadingiz aka? 10300. 10300 ga berilmadi. 9300 ga berildi. Ha, 9300 ga berilmadi. Boshqa mashinaga kelishilmaydi, variant yo'li yo'q. Yo'q, naqdga sotiladi. Faqat naqdga sotiladi. Bank bersa, bankgacha kelishamizmi aka? Yo'q, buni narsalarni tushunmaymiz. Biz dehqon. Ha, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Mana Spark avtomashinasi juda ham arzon deyshyapti, ko'ringlarchi. Nech pul deyapsiz aka? 2400 dan tushib beriladi. Shunaqa, 2400 dan tushib beriladi. 42 million krediti bor. Rivojdan ko'raylik-chi. Hop. Holati yaxshi, balonlari. Oldi orqasini ochish imkoniyati bormi aka? Uni tortsam ochilmayapti. Hop, mana do'stlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Prostoy qancha yurgan aka? 200 ming yurgan, ha? 200 ming yurgan. Hop. Oba. Mana do'stlar. 65 talik, 75 talik temir metanmi? 65, ha? 65 ta, 65 talik temir metan. Xo'p, o'zining faralari, shtatning faralari, kraskalari qanaqa aka? 15-20% kraskasi bor. Oldi orqasi butun. Mana. Eski motordan u ochib yasa aka. Bu ochib yas. Eski motordan. Xo'p, ikkinchi pakalena reduktorimiz, gidravlika, akkumulyator. Yaxshimi aka akkumulyatori? Motorda rasxoti yo'qmi? Motorda rasxoti yo'q. Aka, 2000 dan atrofida kelishamizmi? Qo'shing. 2000 dan qo'shamanmi? Keyin yo'lda qiling. 23 ga. 23 ga beriladi. Bunisini necha pulga berasiz? 2300 yaramdan. Yangi motor. 2300 ga beriladi yangi motor. Aka, shunga 2000 beramiz. Kelishamizmi? Balonlari yaxshi ekan. Nechinchi yil? 12 ning oxiri yangi motor. 12 ning oxiri yangi motor. Qancha yurgan? 150 ming yurgan. Hadavoy chaslar yaxshimi aka? Motorda rasxoti yo'qmi? Motorda rasxoti yo'q. Mana do'stlar, ichki holatlari. Mana. Ko'rindiga umiddaman. To'liklar bor. Oldini olsak. Oba. Yangi motor, 1.5 avion, 16 ta klapan, 4 ta poshin. 3-3 pakalena reduktorimiz, gidravlika, konditsioner, gazlari, elektronika gaz ekan. Hop, derkor akkumulyator bor. Motorda rasxoti yo'q dedingiz-a?
Tushunarli. Kraskasi nech foiz bunda? Eshikda bog'lansa yarmi. Qaysi eshikda? Nari tarafda, o'ng tomonda. Chopir diyom tarafi. Kirillo eshik. Ha, do'sa. Kirillosida jinde bor, mana bilinib turibdi. Shu yerda. 15 sm. Orqa eshikda bor. Orqa eshikda bor. Uzr aka. Mana do'stlar. Germanskiy to'ra. Mana do'stlar, holat yaxshi. Aka, buni qancha deyapsizlar endi? Qana bo'ladi endi? Keling. Kimga grafik? Yo'lda qilib berasizlar, xudo xolasa. Aka, shu desiz, tik bor, unga kelishamizmi? Kelishaveramiz. Tikoga ham kelsin, ko'ramiz, kelishamiz. Tikoga kelishamiz, velosiped bo'lsa, velosipedga ham berib olaverasizmi aka, deyapman. Velosiped bo'lsa, tiko bo'lsa, devo mashina bo'lsa kelishamiz. Devo mashina, mashina bo'lsa kelishamiz. Aka, bu kreditlarni tushuntirib berasizlarmi? Qana to'lanadi, qana bo'ladi? 2 yillik kredit, 4% yillik to'lovni bankidan. 34 degan bilan har oyda to'laydigan pulini tanaga uradi. Bo'lgani foizdan tushib ketadi. 2 yilda 34 bo'ladi. 2 yilda 34%, ya'ni 1 yilda to'lasa 17% bo'ladimi? 17% bo'lib qoladi. Shunaqa. Tushunarli. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Bor. Bank olinmagan hali? Yo'q, olingan. Olingan. Ya buniki olinmagan, o'zining nomiga chiqadi. Mana o'zi olingan. Unga hali narigisi olingan. Tushunarli. Boshqa mashinaga barterga bor. O'zining nomiga xolasin, o'tkazib olsin, xolasin, generalni qilib olsin, ixtiyori o'zida. Aka, buni aka bitta gapda. Bu hali bank olinmabdi-a? Buniki olingan, yo'q, buniki olingan. Ha, buniki olingan, buniki olinmagan. Aka, o'zaro variantga kelishsa ham bo'ladimi? Yo'q. Bizga avtokredit. Avtokredit qilib beriladi. Albatta. O'zaro kelishning imkoniyati yo'q. Bozorlaringni bersang, aka, bizda bizga bunaqa imkoniyat beradi. Imkoniyati yo'q, ha? Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang, variant qilgandan ko'ra biz bilan через bank ishlagan yaxshi-da. O'zining nomida bo'ladi mashina, o'zining nomiga kredit chiqadi. Misol hech kim aldab keta olmaydi, boshqa qila olmaydi. Tajri chiqqan mana bu mashinalarda krediti chiqqan bo'lsa, misol bu ham bank orqali shartnoma qilinadi, bank xat beradi, o'zining nomiga o'tib ketadi bu mashina. To есть biz o'yindan chiqib ketamiz. Ha, o'zimiz aro ishlayveramiz. Endi variant qiladigan bo'lsa, unga biz faqat doverenность berishimiz kerak. Endi biz qilmaymiz u boshqa variantchilar. Doverenность qilib beradi, oy-moy uzgandan keyin o'tkazib beradimi, o'tkazib bermaydimi? Endi ko'ryapsizlar zamonni qanaqa. Zamon qanaqa ketyapti. O'sha uchun. Tushunarli. Bozorlaringni bersang, aka, sog' bo'linglar. Xo'p, mashina toza. Buferida ham hattoki bir tomchi kraskasi yo'q. Yili 14 ga 16. 14 chiqib Rossiyaga ketgan, sotilmay qaytib kelgan. 3-chi pozitsiya eksportni variant. Boshlang'ich to'lovi 2700, 47 million bankdan krediti bor. 2 yilga xuddi o'shunaqa 34% yillik deyiladi, 2 yilda 34 ga aylanadi. Bir qator ko'rsak bo'laveradi. Bexajolat. Bir qator ko'ramiz endi. Toza bir qo'l yurgan. Mexanik korobka. Mana ichki qismlari ko'rsak, oldilari polilar tashlangan. Oba, mana stabilizator ham yaxshi ishlamay qoldi. Sovqatyapti stabilizator ham. Qancha yurgan aka? 210 ming yurgan. Yevrolik bilinyapti. Oldilari iltiroq yevro. Shtatni faralari bor. 65 talik, yo 70 talikmi? 70 talik temir metan, ha? Zapaskasi tushgan yurgan? Zapaskasi tushmagan, lekin uyda bor. Zapaskasi uyda. Uzoq qo'ygan biz. Yechib bergan. Gaz ustanovka bo'lganda yechib bergan. Orqasidan ko'rsatib bor. Mana zapaskasi. Ham yo'q bor. Tushunarli. Oldi kapotni ko'rsak endi. Nimalari? O'zini balonlari bor. O akada, orqada akada. Mana do'stlar, yangi motordan akkumulyatori yaxshi. ABS tormoz, gidravlika, konditsioner, 1.5 obyom, 16 ta klapan, 4 ta poршен. 3-chi bakalena reduktorimiz bor. Motorning расходi? Yo'q. Kraskasi qanaqa? Toza, bir tomchi kraska. Bor. Grafikasi tushuntirib berasiz aka. Xo'p. Xo'p. Kelinglarga ko'rib olaylik. Mana bu mana 23.5 milliondan ko'rsatyapti. Bundan 2 ta chiqqan. Bu degani 47 million krediti bor. 1.657 mingdan ko'rsatyapti, bu ham 2 ta. Bu degani 3.250 mingdan dech oshiqra birinchi oy to'lovi i ko'rib ko'rin turib har oy pasayib ketyapti. Pasayib ketaveradi. 47 million kreditni 2 yilda
64 million 600 000 qilib uzadi. Hozir bu foiz bilan chiqqan nimasi? Ha, o'zi tayyor. Ha, bu bitta grafiki, shundan ikkita. Любой odam misol kalkulyatorga tashib ko'rsa bo'laveradi. Tushunali. Agar buni sakrasa, bunda ham sakrasa imkoniyati bor. Albatta. Misol mana 1,657,000 ikkitasi 3,250,000 gruba sanaylik. Shuni 4,000,000 qilib to'lasa 700,000 tanaga uradi. O'zi davlat banki asosiy to'laydigan pulini tanaga uradi. Undan ham ko'p urib ketib, yana ham foiz pastga tushib ketadi. Tushunarli. Orlando so'ragan obunachilarimiz uchun mana Orlando avtomashinasi, ko'ringlarchi, parturingliklari bor. Holati juda ham a'lo holatda. Propanlari bor ekan, Rossiyaga ham qatnavorsa bo'lar ekan-da. Ha aka. Rossiya ham qatnasa bo'lar. Qancha yurgan? Nechinchi yil? 15 ga 16. Yurgani qanaqa? Mana do'stlar, holati juda ham a'lo. 223,000. Ha, 222,000 yurgan. Mana bu 2 avion motori. 1.8 motor, Eurotor gazimiz bormi bunda? Propanda deya aytmoqchi. Kondisioner bor, ABS tormoz bor, 77 tallik akkumulyator, yaxshi akkumulyatorlar. Motorda rasvoti yo'qmi aka? Yo'q, motor qilingan. Apketkada ham chiqqanmi? Apketkada ham chiqqan. Kraskalari qanaqa? Kraskasi yo'q. Ketmir rastokasi? Bakovoyda almashtirilgan. Ha, nay tarafda bakovoyda almashtirilgan. Xo'p, bu egalaridan-da, egalaridan. Mana do'stlar, ichki holatlari. Mana. Ko'rinadi degan umiddaman. Mana mexanik korobka, ichki holatlari. Mana 7 o'rindiqlik, juda chiroyli. Xo'p, polilar tashlangan. Naqdga 15 ga beriladi bu. Ha, aka shuni variant qilishni imkoniyati bormi? Bor, yarimini bersa, yarimini 1 yilda bo'lib beriladi. Yarimini deta 7,5 ming pul bo'lsa, qolganini 1 yilda bo'lib berishga kelishiladi. Boshqa mashinaga imkoniyati bormi? Masalan, boshqa yengil mashinamiz borda, beramizda qolganini variantga imkoniyati ham bormi? Endi arzonroq mashinasi menga pul zarur. Aha. Arzonroq mashinasi olaman. Gizeta masalan Spark bo'lsin, yo Nexus 2 bo'lsin, berib turib kelishib olishimiz mumkin. Gideta yana ustiga 1-2 ming berib, imkoniyati bor. Sostenasiyaga qarab turib. Bankka berishni imkoniyatichi unga. Bankka ham beriladi, naqd pulga 15 ming deyapsizlar. Bo'laveradi. Bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar.